Ko'pchiligimizning hayotimizda bir odam bor. U shoshmaydi, baqirmaydi, hech kimga o'xshab yugurmaydi. Lekin 5 yildan keyin qaraysan, u oldinda. Nega? Nega sekin yurgan odamlar oxir-oqibat yetib keladi, yugurayotganlar esa yo'qolib qoladi? Bu sabr haqidagi gap emas, bu ko'pchilik tushunmaydigan mexanizm haqida. Agar bu format sizga mos kelsa, kanalga obuna bo'lishingiz mumkin. Bu yerda videolar reja asosida shoshilmasdan va ma'noga e'tibor berib tayyorlanadi. Iltimos, kanalimizga obuna bo'ling va videomizga o'z fikringizni qoldirib, like bosishni unutmang. Ko'pchilik tez yurishni muvaffaqiyat deb o'yladi, lekin tezlik bu faqat harakat. Harakat esa natija emas. Sekin yuradigan odam buni erta tushunadi. Agar yo'nalish noto'g'ri bo'lsa, tezlik faqat xatoni tezlashtiradi. Shu sabab u hamma qilayotgan ishni qilmaydi, ommaga ergashmaydi. Sekin yuradigan odamning eng katta sirlaridan biri u nimani qilmasligini biladi. Ko'pchilik har imkoniyatga yopishadi, hamma joyda bo'lishni xohlaydi. Sekin yuradigan odam esa tanlaydi, kesib tashlaydi, keraksiz yo'llardan chiqib ketadi. Shuning uchun u sekin ketayotgandek ko'rinadi. Aslida u ortiqcha yo'llarni bosmayapti. Bu yerda eshitishingiz uchun muhim joy. Sekin yuradigan odam boshqalar bilan raqobatlashmaydi. U kimnidir quvlamaydi, kimdandir qolib ham ketdim deb o'ylamaydi. U faqat bitta odam bilan solishtiradi. Kechagi bo'lgan o'zi bilan. Shu sabab u ruhiy charchamaydi, tez yonib ketmaydi, o'rtada tashlab ketmaydi. Sekin yuradigan odamning natijasi darrov ko'rinmaydi, sarlavhaga chiqmaydi, maqtov olmaydi, lekin u kelganda qoladi. Tez yuradiganlar ko'pincha tez chiqadi, tez ko'rinadi, tez yo'qoladi. Hozir esa o'zingizdan so'rang. Men shunchaki yuguryapmanmi yoki haqiqatdan ketyapmanmi? Ehtimol siz sekin ketayotgandek ko'rinyapsiz, lekin bu yutqazayotganingiz emas. Balki siz shunchaki to'xtab qolmaydigan yo'ldasiz.